Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun biz sizlarga mana shu uyda tutmasini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Ya'ni tepadan ko'rinishi fundamentlarini harakat qilaman. Buni bir do'stimiz jo'natgandi. Shu uyda iloji bo'lsa ichki ko'rinishini chizib bersangiz harakat qilib dedi. Qo'ldan kelgancha harakat qildik chizishga. Ya'ni bu 2 qavatli uy ko'rsatamiz. Birinchi qavati, ya'ni birinchi qavat. Bu uyimiz esa ikkinchi qavati. İkinci qavatlari o'lchami 10 metr, ya'ni bu yog'i eni 10 metr. Buniki ham xuddi shunday. Bo'yiga 8 metr. 8 metr 80 santimetr o'lchamidagi uy chizmasi. Ya'ni boshlasak, bismillahirrohmanirrohim deb bu kirish joyi. Kirish joyi yana bu yer, ya'ni bu yer. Kirganimizda metdan joy qo'yganmiz. Yani 1 metr tashalgan. Shestigranlikdan boshlangandan 1 metr tashalgan eshik qo'yiladi. Bunaqa eshik qo'ysangiz, yoniga ikki tomon deraza qo'ysangiz, holga yorug'lik tushib turadi. Kirganimizda o'ng tomon, ya'ni kirganimizda hol boshlanadi. Holimiz o'lchami eniga 2 metr, bo'yiga 280. O'ng tomonga burilamiz. O'ng tomonda yana bitta xonamiz bor, ya'ni kichik mehmonxona ham qilsangiz bo'ladi buni. O'lchami eniga 3 metr, bo'yiga 380. Yani bu shestigranikacha hisoblangan. Bizda ketyapti chap tomonda xonamiz. Bu eni 3 metr, bo'yi 270 bo'yi. Oshxona qilsangiz bo'ladi buni. To'g'rimizda esa, ya'ni katta xona, mehmonxona qilsak ham bo'ladi. Eniga 3 eshikka, bo'yi esa 3,5 o'lchamdagi xona. Ya'ni xonadan chiqsak, bu yerda yani ikinci qavatga chiqadigan yo'l bor. Bitta xona bor. Ya'ni bu xona xohlasangiz hammom qilsangiz bo'ladi, hojatxonasi bilan xohlasangiz kichkinagina bir spalnya qilsangiz bo'ladi. Bu uyda ya'ni hammom qo'yilmagan, hojatxona ham qo'yilmagan. O'zingiz bu xonani hammom yo hojatxona qilib olsangiz bo'ladi. Zina, ya'ni bu tomonga kelganida zina yurib, zinadan bu tomon maytdan chiqiladi zina. Mana shu yerdan chiqib ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatga. Bu pasti zina pasti yo'l, ya'ni bu yerda kichkina garderob qilsangiz bo'ladi, shkaf yoki mana qutumishga qo'yib turadigan kitoblar yoki gullar qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Xullas, ikkinchi qavatga chiqadigan joy. Ikkinchi qavatga sekin asta chiqib kelib, chiqqanimizda ham ko'rgan bo'lsalar, ko'rayotgan bo'lsalar katakcha, bu birinchi qavatda fundamenti. Ya'ni shu birinchi qavat ikkinchi qavatgacha shu yo'lda, shu yo'nalishda g'ish ko'tarilib kelgan. Ikkinchi qavatda уже o'zgaradi bizda. Mana bu yoqqa siljiydi, cheers gipsakordon orqali. Gipsakordon orqali siljiydi. Mana yerdan ozgina 50 yo 30 santimetr qo'yiladi. Eshikni xohlasangiz bu yerdan qilsangiz bo'ladi. Xohlasangiz bu yerdan. Ya'ni ikkinchi qavatga chiqqanimizda holimiz xuddi birinchi qavatdagidek bir xil o'lchamdagi hol. Holdan kattaroq qilib qo'yganligim sababli panoramali eshik qo'ysangiz, ya'ni balkonga chiqasiz. Balkon, bu balkon 1 metr, 2 metrga balkon. Ya'ni bu balkon ko'rib turganlaringdek
Tepada bizda 4 xona bor. Ya'ni zinadan chiqqanimizda o'ng tomonda bitta xona, 3,5 ga 2,5. Bu yoqdan chiqsangiz bu tomonda bitta xona, yana 5,2 ga 3,5 o'lchamlarga. Yoqdan chiqsangiz yana bir xona 3 ga 3,8. Bu o'lcham o'zgarmaydi birinchi qavatdagi bilan birga. Birinchi qavatdan xuddi shu, faqat o'zgaradigan joyi bu yerda shestigrannik bor. Shestigrannik tepadan shundan qo'yib yuborsangiz tekis qilib ikkinchi qavatga o'tib ketadi bu. Ya'ni bunday qilib bundan qo'yiladi tepasidan. Keyin bu xonamiz 3 ga 2,70, ya'ni bu kichik spalni bo'ladi. 3 ga 2,70 o'lchamda kichik spalni xonamiz. Uyimizda ko'rinish xuddi shunday. Sizlarga endi men sizlarga shestigrannikni, ya'ni mana buni o'lchamini ko'rsatib beraman. Ya'ni bu 2 metr tepasi. Ya'ni mana bu 2 metr. İchki tomoni 1 metr. Mana ko'rsatilganda 1 metr. Bu tomoni 50 va mana bu yerda tushishi bor. Mana ko'rib turganlaringda mana bu bilan uni tushishi 50 ga 50 100 bo'ladi. Shunda 100. Bu 100. Mana bu bilan buni 50 50 100 300 bo'ladi shunda. Tepasini hisoblaydigan bo'lsak, mana bu 2. Mana to'g'ridan bunday tushib kelib bunday qilsak 50. Bu ham 50 hisoblanadi. Mana 50 hisoblanadi. 2 metr ko'rsatganda bu 1 metr. Bu mana ko'ryapsiz, bunday tushib bundan bu yoqqacha 50 cm, yana uklonda bundan bungacha 50 cm, yana buni ukloni 50 cm, 50 cm, 50 cm 1 metr bo'ladi. Mana 1 metr. O'rtadagi mana bu, ya'ni mana qacha, mana shu yergacha. Mana shu yergacha 1 metr. Bu yerdan mana bu yergacha yana 1 metr. Jamimizda bo'ladi 1 metr, 1 metr, 1 metr, 3 metr o'lchamdagi. Balandligi 1,5, ya'ni bo'yi. Chunki 50 bu yog'i, bu yeri fundamentgacha. Shunda 1,5 bo'ladi bizning hisobimiz bo'yicha. Do'stlar, xato va kamchiliklar bo'lsa albatta kommentariyaga yozinglar. Qandaydir g'oyalaring bo'lsa Telegram kanalga tashlanglar, albatta harakat qilamiz. Keyingi videolarimizda chiroyli qilib chiqargani qo'ldan kelgancha sizlar uchun harakat qilamiz. Har tomonlama qulay, shinam, ixcham, arzon uy chiqargani. Uyimiz o'lchami aytganda 10 ga 8 metr 80 cm o'lchamdagi uy. Ya'ni men tom qismini chizib o'tirmadim sizlarga. Tom qismini chizib o'zlaring xona qilsalaring ham bo'ladi. Endi ko'pchilik uy tomini uy qilishmaydi, shu sababli tom qismini qilib o'tirmadim. Misol mana zinadan qilsangiz bo'ladi, tomga chiqadigan yoki balkondan cherjakcha qilib shunday chiqib omborxonaga sifatida ishlasangiz bo'ladi. Tom qismini. Shuning uchun 3-chi qavatga zina qo'ymadim. Agar tom qismi kerak deganlaringda 3-chi qavatga chiqarishga harakat qilardim. Biz ko'plar tomni uncha uy qilishmaydi, shu sababli. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha xayr.